Dada, Ha. men kasal bo'lib qoldim. E? Qo'rqinchli kasallikmi? Suv chechak bo'libsiz. E, o't o'lan bo'lib qoldimmi? Yo'q, shunaqa kasallik bor. Faqat bu yuqumli. Odamlar sizdan qochadi, lekin bundan xafa bo'lmang. Qochadimi? Faqat shu idishda ichasan, tushundingmi? Mani narsalarimga tegma, yuqishi mumkin. E, kuchugimiz idishi ham yaxshi-ku bundan. Aka, mana bu qancha? Hozir. I? Sen kasal bo'lgansan-ku. Nomi nima edi? Moy chechak. Yo'q, bu suv chechak, aniq. Yuqumli kasallik-ku, chiq. Hech narsaga tegma. Bor, bor, bor. E. Dada, Hey! Yuqadi, yuqadi. E, mendan jirkanyapsizmi? Ha. 3 yil mobaynida mingdan ortiq odamlarni Yevropaga ishlashga jo'natgan kompaniya. Eng asosiysi qonuniy Prime Visa. Yevropada xohlasangiz o'qisangiz bo'ladi, xohlasangiz ishlasangiz bo'ladi. Ha, Bu qalamunmi? Yo'q, e, mani o'g'lim bu. o'zingiz bu qalamun. Siz chigirtkasi, tushundingizmi? Nima uydan chiqding? Chiqma degandim-ku senga. E, zerikib ketdim uyda TikTok olaverib. Bor uyga kir. Ha. E. Bu qalamun yaxshi hayvonmi? Правый, хотя Криштиану двуногий футболист, он может быть справа и слева здорово. Ay, og'riydi ekan. Ay. Dada, bu yoqqa nega keldik? E, 60 marta aytdim, amakini uyiga mehmonga kelganmiz. Uyda aytgan gaplarim esingdami? Qishloqqa mehmonga borganingda mol tagiga bormaysan, dasturxonga yopishmaysan. E, esimdan chiqib ketdi. E, shuni bilib uyda yozib kelganman. E, uyda qolsam bo'lar ekan. Amaki! E, jiya. Amaki! Hojatxona qayerda? Ha, mehmonlar kelib zo'r ish qilibsizlar, ha, olinglar. E, olaylikmi? E, tushundim, uchinchi qoida. Qanaqa qoida? Ha, anavi huquqdan tayyorlanyapti. Amaki, anu bitta narsa so'rasam bo'ladimi? Bu narsalar ko'rgazmaga qo'ymaganishga to'g'rimi? Ay, yo'q, ey, yeyish uchun qo'yilgan. Ana, ko'rgazmaga qo'yilmagan ekan. O'zi qarindoshlarning uyida mehmon Dada, oltinchi qoidani buzib qo'ydim. Qanaqa qoida edi u? Molxonaga bormaysan, mollar oldiga yaqinlashmaysan. Xo'sh, Yo, o'zi men molxonaga bormoqchi emasdim. Molni sug'orish kerak ekan, keyin xo'p dedim. Mol keyin qochib ketdi. Orqasidan yugurdim. Mendan qo'rqib ariqqa sakradi. Hey! Siz ishni bilmaskan cho'kib o'ldi. Ey, yaxshi. Narsalarni yeb ketamiz. E, dada, yana bir kun qolaylik. Ey, hali Toshkentga ammang uyiga ham borishimiz kerak. Ertaga taksini qayoqdan topaman men? E, Rizoga ilovasi bor-ku, uyingizdan turib xohlagan manzilingizga olib borib qo'yadi. Ular 4 kishi olmaydi, 3 kishi oladi. Orqada ikkalamiz mazza qilib ketamiz. Narxlar oldindan kelishilgan, savdolashib o'tirmaysiz. Hamma viloyatdan Toshkentga, Toshkentdan hamma viloyatga qatnaydi ular. Pochta xizmati ham bor. Hozir zakaz qilib qo'ysam ertaga keladi. O, zo'r ekan. Mayli, ertaga ketaveramiz. Kim nima bo'ldi? Jiyan, quymoq qilib beraman deb. Ha, onangni emgir. Kecha aytdim ketaylik deb. Ay, og'riydi-ku. Shu o'g'ling zo'r bolada. Katta bo'lsa katta odam bo'lib ketadi yo. Assalomu alaykum. Man amirimmi? Qayerdan olding? E, ko'chadan topib oldim. Uzr. Shu o'g'ling yaxshi-yu, salgina o'g'irvachcharoqda. Shokirni do'konidan 1 kilo tovuq go'sht olib kelma. Xo'p. Dada, mana tovuq, mana pul. Pulni nimaga qaytarib olib kelding? Do'konchiga yordam qiluvdim, tekinga berdi. Nima hamma joying pat? Qo'shni, tovug'im sizlarnikiga o'tib ketmadimi? Yo, ko'rmadik. Ha, uni to'yi zo'r o'tdi, ha? Ey dada, maktabdan DVD yutib oldim. Ish qilib o'g'irlab kelmadingmi? Maktabdan olimpiadadan yutdim. Vo, bizni o'g'ilchani qara, olimpiadada yetib kelyapti. Yaxshi-yu, lekin bugun yakshanba, maktab yopiq. Ha, o'nlang. Falon viloyatning falon tumanida. Qo'shni, Gulmatvoni kimdir pensiyasini o'g'irlab ketibdi. Давление qilib mazasi qochib o'tib qopti. Tezroq yuring. Ular agar ko'chadan topib olgandim. Men senga necha marta aytgandim o'g'irlik qilma deb? Ey dada, boshqa qilmayman, urmang. Sen baribir o'g'irlik qilasan. Yo, rostdan boshqa qilmayman. Agar o'g'irlik qilayotgan bo'lsang, qo'lingni urib sindiraman. Qara-ya. Xo'p. Qo'shni, molim yo'qolgandi, sizlarni molxonalaringizdan ovoz eshitilyapti. Bilaman shu yerda, olib ketay shuni. Ha, shundan keyin boshqa qilmayman. Rahmat. Baxtli bo'ling. Yana. Rahmat, kinoyi. Belim og'rib ketdi. Kim edi o'zi bu? Bu qo'shnimiz Sherzod akani o'g'lida, yoshda sho'x, hech narsa qilmaydi. Yurmang, nasib topib. Qo'shni uyiga ko'p o'tayotgan ekansan a? Ha deb o'tirma, yosh kelin kuyov uyat bo'ladi. Ey, san uying bormi? Ha, uyim borda, ahmoq voy. Uyim yo'q bo'lsa sizni qo'shningiz bo'larmidim? Ha, bor o'sha uyingga, jinnivoy. Ket demoqchisizlarda, ha? Ha, ket. Yo'q, ketmayman. Endi qarab tur, men sani dadangga telefon qilaman, otangga telefon qilaman. Bo'ldi, kazonlik shart emas. Mana uni olib ketaman. Men senga nima degandim? Baribir telefon qilibdi-da. Terpelya. Hayotim mazmuni, sanga sovg'a olib keldim. Aytgan narsalaringni olib keldim. Bugun kechga mazza qilib romantika Qizingga olgan qilib. shokoladni onang nomini ham bilmasa kerak. Toy bola. Uzr, qo'yilib ketibdi. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Yuring, yangam chaqiryapti. Ertalabdan kelib olgansanmi? Maktab borsang bo'lmaydimi? Gripp bo'lganman. Hammaga yuqadi borsam. Nima, bizga yuqmaydimi? Kattalarga yuqmaydi. Yuring, ketdik. Qarab turdasan, qarab turdi. Kelingda, aka. Mana o'g'liz, mana siz. Nima qilsangiz qiling. Yangi uylanganman, tushuninglar sizlar ham mani. Ning bor uzr aka. Men senga nima degandim? Remeningizni beringda. Remen bilan urmang. Nimaga? Remen bilan ursangiz, ay og'riydi-ku. Bana bana.